Olmon chiqaring. Qaysi birini? Ya bo'ldi. Bo'lib qoldi. Nima oldi? Man o'sha yerda to'xtatdi. Nima oldi? Ha. Bukib qo'ydi. Pastga tusha olmaysizmi? Olsanmi? Ha, olaman. Pastga tushing. Elimizni yeshik qiladi bo'ladi. Ovur bir nima qilamiz. Olganingmi o'sha? Qaysi birida? Подсак kerak. Подсак kerak emas. Qochdi. Amalli ur endi. Tamam, bunday tashlab. Ular yurganini ko'rdik. Voy, kamalak qordi lekin. Yomon urdi. Ha, hozir sal turib qo'yib yuboraman. Hop. Bormi, Alijon? Oyog'ingizni. Ha, bo'ldi. Ha, bor, bor. Shuncha kutdi ya. O'zingga Yaxshi bo'ldi. Ko'rmagan nar odam. Nima kelyapti? Alloh kelyapti. Tortishini qarang. Нормально mi? Нормально. Нормально kelyapti. Qopqonlar ilashtiribdi. To'xta. Voy, yomoni bo'ldi lekin. Ha, qalmoqmiz. Qaysi biriga? Ana mashina o'zi. Yoq qotdi baraka ekan. Qani, qani. Yoq, orqaga o'tdi. Ushlabdi mana. Voy, tabriklayman. O'zlari dedi, noli qani, noli. Sal uzoqroq. Uzoqroq, chiroyli bo'lsin. Yomon emas. Такой. Лайк, подписка. Yomon urdi. Ayamanglar. O'zi bo'lmadi lekin yomon yigit. Instagram tagida gruppam ссылка si bor.